İnvestisyon tahvil mavzusu bugün bir hasta tuhtarı ödemiz. Ve bunda tahvil mahiyatı, bunun iktisadiyatı için mahiyatı, korkunlar faaliyeti, cümleden turistik korkunlar faaliyeti için bir vakitte ahamiyatı. Yani bunun hususiyetleri de ayrı, icabi ve salbi kursat kişilerine tuhtarı ödemiz. İnvestisyon tahvilini boşlaştan oldun, albatta bir kadar savunlarla cevap verişimiz lazım buladı. Masalan deyilik, investisyon mu? Kapital kuyumlar mı? İnvestisyon ibarası bizim iktisadi adetlerimizde ne için kırık geldi? Ben şimdi savunlarla cevap verişimiz gerek. Malum ki sermaye sıfatı da bizlerde şu mavcud asosiy vositalarını muayenelemek için kredilerden kuyulmaları mavcud edilir. Sermaye ibarası bu investisyon ibarası diye sinyal yok ki manasını anlatmak için iktisadi ibarayı soplanır. İnvestisyon İngiliz dilinden olamayan bunu, albatta nafakat İngiliz dilinde bu investisyon sözü yok ki ibarası iktisadi adabiyotlarda işletiladı, yok ki iktisadi icarını. Bu roman, gruppası dillerde, cümleden mesela diyelim, Germaniye'de, Fransa'da, mesela investisyon ibarası İtalya, İspanya'da bir işletiladı. Bak bazı yerlerde mesela investisyon bilse, Fransa'da investisyon yok ki. Investisyon diye işletiyor. Albatta investisyonların üçte turunu var. Bu asosiy real investisyonlar. İkincisi bu maliyevi investisyonlar. Üçüncüsü bu akli, intelektüel investisyonlar sopalar. Bu birincisiye nazar taşması bu asosiy vositalarını şekillendiriş. Yani satıp alış, ularını öğrendiş, ularını dinlendiriş, yan girer, venevatçı değiştiğin bazı olanları yapınladın, şöyle dinlendiriş, yan girişken yönlendirilirken bu ablar var, iş sokalar. İkincisi, bu maliyevi investisyonlar. Maliyevi investisyonlar diyenler, bunu düşünürüz. Birincisi, bu sok ve hastalık kurmaları var. Yani iktisadi subyektin yok ki inülgel revişte onu koruyan tabirkarın özünü mevcut kassalarda mevcut kurmaları var. Yani nasıl kurmaları var? Bu şekilde görüşürüm ki mahalli kurmaları var şekilde görüşürüm ki yani Özbekistan'ın milli pul birliği de yani söylüyor düşünün ki ve halkara pul birliklerini görüyor. Mesela neyle Özbekistan'da, nafakat Özbekistan'da, bazen dünyanın kurup yine memleketlerde halkara pul birlikleri işletiyor. Halkara pul birliklerine ne kadar kırardı bu? Amerika Koşmet İşletleri dolarlar kırardı. Masalan, Avrupa İttifakı'nın euro pul birliği bizlerinin içki bozarımızda bir ostanımakla işletmeli. Ve Avrupa sarmayaları yok, investorları tam ondan bizlerine bir ostan. Euro şeklindeki investisyonel kritikçe mümkün. Albatta dolar sıfatı köp kritikle yaptı. Masalan, keyingi yıllarda bizlerde Rusya Federasyası sarmaya dolları, Xitoy, Cenubi Koreya, Amerika Koşmaz Ştatları, Fransiya, Germaniya gibi davletlerden, İtalya gibi davletlerden köp sarmayalar kırık gelmekle. Bunlar doğrudan doğru sarmaya var. Ve bir vasıta koşma korkunlar, o sırasında kırık gelirken sarmayalar. Şimdi, intellektüel investisyonlar yönüme kırıldı. Bu ihtirolar, patentler, üçün belirlenen pul mablağı var hesaplanan. İnvestisyon tahvil nima üçün gerek? Ve nima üçün bu fonga bevosita
urgu berilyapti yoki e'tibor berilyapti. Albatta, iqtisodiyotning rivojlanishi yalpi ichki mahsulotni miqdor jihatdan o'sishga, mintaqalarni rivojlanishga bevosita ta'sir qiluvchi, ya'ni ijobiy ta'sir qiluvchi omillardan biri hisoblanadi bu investitsiyalar. Shuning uchun ularni o'zgarish tendensiyalarini, ularning samaradorligini, investitsiyalarni loyiha sifatida, har bir loyiha uchun kiritish maqsadida olib kirilayotgan investitsiyalar samaradorligini aniqlash, ularni tahlil qilish bu iqtisodiy vazifalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham oliy ta'lim tizimida bu fan alohida o'rganiladi va bu investitsiya faoliyati bo'yicha maxsus yo'nalishlar ham mavjud. Masalan, Buxoro davlat universitetimizning iqtisodiyot va turizm fakultetida agro sanoat va investitsiya faoliyati bevosita o'rganiladi. Bu nafaqat Buxoro davlat universiteti, balki O'zbekiston Respublikasining boshqa oliy ta'lim tizimlarida ham o'rganiladi. Moliya institutimizda, Toshkent Moliya institutida investitsiya kafedrasi va investitsiyaning barcha yo'nalishlari o'rganiladi. Demak, investitsiya bu iqtisodiy rivojlanish, mintaqalarning rivojlanishi, iqtisodiy subyektlarning rivojlanishi uchun katta ahamiyatga ega bo'lgan bir omil sifatida qaraladi. Investitsion tahlilda albatta iqtisodiy ko'rsatkichlar o'rganiladi, korxonalar makroiqtisodiy darajada o'rganiladi va mikroiqtisodiy darajada o'rganiladi. Endi bilamiz, makroiqtisodiy darajada ko'pincha asosiy kapitalga kiritilgan investitsiyalar va boshqa davlat investitsiyalari o'rganiladi. Asosiy kapitalga kiritiladigan investitsiyalar nimalardan iborat bo'lishi mumkin? Endi bizlarga ma'lumki, asosiy kapital bu ko'pgina hollarda kapital qurilishga yo'naltiriladigan, strategik obyektlarni qurish uchun yo'naltiriladigan mablag'lar hisoblanadi. Vujudga keladi. Shuning uchun asosiy kapitalga kiritiladigan investitsiyalar alohida o'rganiladi va ularning ko'rsatkichlari alohida tahlil qilinadi. Endi mikroiqtisodiy darajada tahlil qiladigan bo'lsak, mikroiqtisodiyotning asosiy ko'rsatkichlari korxonalar, xususiy tadbirkorlar, xususiy sektorga faoliyat ko'rsatuvchi iqtisodiy subyektlarni e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi va ularning ko'rsatkichlarini o'rganishimiz kerak bo'ladi. Masalan, deylik, asosiy vositalarni kengaytirishga yo'naltirilgan investitsiyalar, xodim va mutaxassislarni o'qitish, ularni saviyasini kengaytirish, ularga ishchi joylardagi sharoitlarni yaratishga yo'naltirilgan investitsiyalar kirishi mumkin. Yangi iqtisodiy obyektlarni qurish, ishlab chiqarish obyektlari, xizmat ko'rsatish obyektlari qurishga yo'naltirilgan investitsiyalarni misol sifatida olishimiz mumkin. Albatta, bu yerda texnologik tuzilmasi mavjud bo'ladi. Investitsiya texnologik strukturasi yoki tuzilmasini o'rganish jarayonida ularni o'sha asosiy vositalarni yaratish, ularni kengaytirish, ularni yangilashga yuborganimiz deb tushunaman. Bundan tashqari, albatta, investitsiyalar qarz sifatida ham jalb qilinishi mumkin. Jamiyatda yoki iqtisodiyotda investitsiyalar o'z mablag'lari hisoblanib, korxonaning o'z mablag'lari hisoblanib yoki deylik foyda, korxona foydasi hisobidan nima qilish mumkin? Vujudga keltirib, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish jarayonida ishlatilishi mumkin. Alayda har bir investitsiya loyihasi uchun alohida hisoblash ko'rsatkichlari e'tiborga olinishi zarur. Endi iqtisodiyotda hozirgi davr talabi shunday iboratki, aniq
Ana investisyon loyihalar tashkil qilish, ishlab chiqarish va aniq investitsiya loyihalariga pul mablag'larini yo'naltirish maqsadga muvofiq. Korxonalarda investitsiya loyihalarini ishlab chiqarish uchun ko'pincha mana maxsus ijtimoiy bu investitsion institutlar mavjud va unday institutlar investitsiya loyihalarini ishlab chiqaradi va iqtisodiy subyektlarga taklif qiladi. Yoki bunday institutlar yoki maxsus firmalar bor, mavjud bizda Buxoro sharoitida ham buni misol keltirishimiz mumkin. Maxsus buyurtma hisobidan yoki maxsus buyurtma asosida investitsiya loyihalarini ishlab chiqarish mumkin. Investitsiya loyihalarida nimalar ko'rsatiladi? Investitsiya loyihalarida asosan investitsion tadbirning maqsadi ichki bozordagi talab va maxsus investitsiya tahlili bo'yicha ko'p misollar keltirishim mumkin. Masalan, shu iqtisodiyot miqyosida yoki olaylik turizm miqyosida yoki mehmonxonalar industriyasi misolida investitsiyalar bo'yicha misollar keltirishim mumkin. Oddiy misol, mana Said Zarafshon mehmonxona xo'jaligi ijobiy ravishda faoliyat yuritib kelyapti. Mana shu mehmonxona faoliyatini shakllanishi va maqsadli va samarali faoliyat ko'rsatish uchun xorijiy investorlar, xorijiy sarmoyadorlarning ham hissasi katta. Buni albatta bizlar qayd qilib o'tishimiz lozim. Hozir ma'lum bir o'rganishlarim shaxsan o'zim tomonidan o'rganishlar natijasi shu aniqlandiki, mazkur mehmonxonada 100'dan ortiq mutaxassis ishchi xizmatchilar öz faaliyetini olup oraya. Şundan 16'da menajerler, her bir yönelişi için alayda menajerler iş olup oraya. Benim örgünün neticesi şu an yapılandı ki, meyvanxonada ne fakat yönleştiriş hizmetleri, belki koşulça hizmetler paketi hem mevcut. Benim şu benim bir yaxşı bir iş kaldırganlarsa saunalar, yozgi ve kışki saunalar, bibliotekanın mevcutluğu, konferans zallarının uç turu mevcutluğu bu albatta maktabla sazırlar cihazları soplamada restoranlar, ovqatlanish obyektlarining mavjudligi. Bu ham bir katta natija, faoliyatning katta natijasi hisoblanadi. Va endi iqtisodiyot taraqqiyotida investitsiyalar muhim rol o'ynaydi va omil sifatida o'rganiladi. Jumladan, O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida investitsion tahlil, investitsiyalarni shakllantirish, ulardan samarali foydalanish uchun katta e'tibor qaratilgan va bu uchun alohida loyihalar mintaqalar kesimida ishlab chiqilgan va bu loyihalarni amaliyotda joriy etish 2026 yilgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi va sizlarga yoki umumiy iqtisodchilarga ma'lumki, investitsiyalarning o'sishi bevosita yalpi ichki mahsulotning o'sishiga ta'sir qiladi. Va bunday ta'sir ijtimoiy hayot uchun ham, iqtisodiy subyektlar faoliyati uchun ham yaxshi manba hisoblanadi. Demak, iqtisodiy subyektlar o'zining iqtisodiy iqtidorini oshiradi. Ijtimoiy muammolar esa bevosita ma'lum bir mablag'lar hisobidan hal qilinadi. Demak, mana shu ikki yo'nalish uchun katta ahamiyatga ega. Investitsiyalarni shu o'rganuvchi
mutaxassislar ko'pincha ularning aniq iqtisodiy ko'rsatkichlariga e'tibor beradi. Va bunday ko'rsatkichlar nimalardan iborat? Masalan, deylik, asosiy vositalarni kengaytirish, yangilash. Sizlarga ma'lumki, har bir yillik, har 5 yillikdan, 5 yillikdan iqtisodiy subyektlar yoki korxonalar, yoki xizmat ko'rsatuvchi korxonalar, yoki turistik korxonalar, jumladan mehmonxonalarda yangi asosiy vosita turlari paydo bo'ladi. Va natijada eskilarni asosida nima qilishga to'g'ri keladi? Chiqarishga to'g'ri keladi. Ya'ni umumiy amortizatsion holatini yangilashga to'g'ri keladi. Bu albatta katta xarajatlarni talab qiladi. Bunday xarajatlar investitsiya shaklida shakllantiriladi va investitsiyalar vositasida yangilanish, iqtisodiy subyektlar faoliyatida yangilanish vujudga keladi. Yangilanish bo'lgan joyda, demak, rivojlanish bo'ladi, takomillashuv bo'ladi va yangi tajribalarni paydo bo'lishi seziladi. Shuning uchun ham investitsiyalarga aniq e'tibor beriladi va bunday e'tibor davomli ravishda amalga oshirilishi maqsadga muvofiqdir. Biz bilamizki, O'zbekistonda xususiy sektor investitsiyalari 12%, 14%gacha tashkil qilinyapti. Davlat investitsiyalari asosida kamayib boryapti albatta, yildan yilga. Lekin xorijdan bevosita kiritilayotgan yoki jalb qilinayotgan investitsiyalarning miqdori yildan yilga o'sib boryapti. Bizlar bilamizki, investitsiyalarning ko'p miqdori qo'shma korxonalar yaratish, qo'shma korxonalar tashkil qilish natijasida bizlarga O'zbekiston iqtisodiga jalb qilinyapti. Hozir eng ko'p qo'shma korxonalar bizlar Rossiya Federatsiyasi tomonidan qo'shma korxonalar yaratishga katta e'tibor berilyapti. Janubiy Koreya katta mablag'lar, investitsiyalar bizning iqtisodiyotimizga jalb qilinyapti. Bu albatta maqtovga muvofiqdir. Yaponiya masalan bizda investitsiyalarni o'zimizning kirib kelyapti. Amerika Qo'shma Shtatlari katta qiziqish bilan O'zbekistonga investitsiyalarni olib kiryapti. Albatta, investitsion faoliyatni takomillashtirish bu iqtisodiyotni rivojlantirishning asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Buni albatta davomli ravishda o'rganib, tahlil qilib va uning ijobiy va salbiy tomonlarini hamisha o'rganish maqsadga muvofiqdir. Men albatta investitsion tahlilga bevosita urg'u berishni aytamanki, bunday tahlil natijasida kelajak 5-10 yillikda qanday tadbirlarni amalga oshirishni aniqlashning asosiy bir vositasi deb o'ylayman. Albatta, investitsiyalar bu kelajakni rivojlantirishga qaratilgan mablag'lar hisoblanadi. Va bunda shuni yana ta'kidlab o'tish lozimki, investitsiyalarning shu samaradorlikka katta ahamiyat berish kerak. Masalan, deylik, investitsiyalar kiritilishi mumkin iqtisodiyotga, lekin ularning samaradorligi nima bo'lishi kerak? Yuksak darajada yoki rentabelligi juda baland bo'lishi kerak. Albatta, bu yerda bor o'sha to'siq bo'luvchi omillar mavjud. Masalan, deylik, oxirgi yillarda shu COVID-19 virusining kirib kelishi xorijiy investorlarni kirib kelishiga katta to'siq bo'lib xizmat qildi. Buni tan olishimiz kerak. Lekin COVID-19ning chekinishi yanada biznesni, kichik va o'rta biznes uchun moliyaviy investitsiyalar jalb qilishga katta ahamiyat va imkoniyatlar yaratmoqda. Investitsiyalar albatta kichik biznes va o'rta biznes uchun ham katta ahamiyat bermoqda. Xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishga ham katta ahamiyat bermoqda. Buning uchun prezidentimiz davlat apparati tomonidan
bir qator yordam, moliyaviy yordam paketleri asosida investitsiyalarni shakllantirishga yordam beruvchi ko'pgina tadbirlar ishlab chiqarilmoqda. Masalan, deylik, bu yerda kreditlar, subsidiyalar ajratish, shu mehmonxona faoliyati uchun ham subsidiya yaratishga bir qator imkoniyatlar berilgan. Masalan, deylik, subsidiyalar olishga xususiy tadbirkor mehmonxona faoliyatida kerak bo'ladigan mablag'larni jalb qilish uchun subsidiyalarni bevosita jalb qilish mumkin. Buning uchun banklar, moliyaviy institutlar albatta xizmat ko'rsatib kelyaptilar. Investitsiyalar bevosita ijtimoiy hayotga ham, ijtimoiy xalqning turmush tarzini o'zgarishiga ham bevosita ta'sir qiladi. Investitsiyalarni kirib kelishi yangi ish o'rinlari yaratilishiga olib keladi va bu ijtimoiy hayotni yaxshilashga ham bevosita ijobiy ta'sir qiladi. Masalan, deylik, mintaqalarda yangi korxonalarni ochish, yangi ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatuvchi korxonalarni ochish mintaqalar, tumanlar kesimida ish o'rinlarini yaratish uchun katta bir manba sifatida xizmat qilishi mumkin. Hozirgi paytda o'sha mintaqalar kesimida investitsiyalarni yo'naltirishga katta e'tibor berilmoqda va barcha tumanlarni asosan bozor infratuzilmasini rivojlanishiga e'tibor qaratildi. Yo'l infratuzilmasiga, ijtimoiy iqtisodiy obyektlar qurilishiga katta investitsiyalar jalb qilinyapti va bu bizning ijobiy natijalarimizdan biri hisoblanadi. Keyingi yillarda albatta asosan Xitoy, Italiya, Yevropa davlatlaridan, Yaponiya, Janubiy Koreyadan yangi texnika va texnologiyalar sotib olish uchun ham ko'p investitsiyalar qilinyapti, yo'naltirilyapti va buning natijasida yangi ishlab chiqarish korxonalari vujudga kelib, faoliyatini takomillashtirib boryapti. Shuning uchun ichki bozorimizda tovarlar, taklif qilinuvchi tovarlar miqdori, assortimenti ko'payib bormoqda. Investitsiyalar katta ahamiyatga ega ekanligi bir qator olimlar tomonidan ta'kidlangan. E'tiboringiz uchun katta